Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Bugungi rolikimiz 4 dahada 2 qavatda 3 kanal joy chiqdi. Hurmatli obunachilar, bir chetdan tanishib o'tamiz. Bu yanimiz Olimpiya stadion. Hurmatli obunachilar. Daritalam ketaverasiz, Raycenter bozor ham, Hamkor bank ham, Dehqon bozor ham. Bu yanimiz Автодорожный kollej, hamma joy qulay. Hurmatli obunachilar, bir chetdan tanishib o'tamiz. 4 dahadan so'ragan obunachilarimiz uchun 3 kanali 2 qavatda чёткий место da, hurmatli obunachilar. Remontdan chiqqan kvartira. Qani, ketdik esa bir chetdan tanishib o'tamiz. Transportdan вообще muammo yo'q bu yerda. Ko'p odam biladi bu yerni. Место umuman gap bo'lishi mumkin emas. Qani, ketdik. Bismillah. Hurmatli obunachilar. Ikkinchi qavatga yetib keldik. Eshiklarimiz MDF eshik ekan. Hamma joy qulay. 3 xonali. Zal, zal, спальный. Kiraver yerimiz прихожка fondan chiqqan. Hamma joy qulay qilib qo'ydilar. Bu yerimizda сетка eshik ham qo'yganlar. Ehtimol shu умывальник lar tayyor. Xiva eshiklari qo'yilgan ekan. Bu yerimiz спальный joyimiz. Детский desangiz ham bo'ladi, спальный desangiz ham bo'ladi. 3 4, hurmatli obunachilar. Xiva oynalari, taxtasi ham jalyuz pardalar qo'yilgan. Розовый свет beribdilar. Qiz bolani xonasi bo'lsa ham bo'laveradi. Bu yerimiz xohlasangiz zal qiling. Zal qilgan bu yaxshiroq. Xohlasangiz спальный qiling. Салатовый свет urilgan, сапожок lar полный краска langan. Jalyuz pardalar ham qo'yilgan. Har ehtimol qarshi pech ham bor. Каминный pech. Hurmatli obunachilar, 4 dahada 2 qavatda, 4 qavatli binoni 2 qavatida 3 xonali joy. Xonalar alohida alohida: hojatxona, санузел, oshxonasi, balkoni, hamma narsasi отдельный отдельный. Bu yerimiz zal qismimiz. Yine zalimiz. Zallarimiz standart 3,5 5,5 bo'ladi. Fondan chiqib turibdi, bu yerimiz jalyuz pardalar qo'yilgan. Gilamlar yangi, jalyuz pardalar yangi, бытовой texnikalar yangi ekan, hurmatli obunachilar. 3 xonali joy. Bu yerimiz ham прихожка ham keng. Kiraverish ход imiz. Ya'ni bir narsani kuzatib o'tmabmiz. Bu yerda zamonaviy отопление qo'yiladi, электронный двухконтурный trubalari, полностью radiatorlari olinib turibdi. Shuni ichida qo'yib beriladi. Narxini keladigan bo'lsak, вообще zo'r narx. Bu yerimiz hojatxonamiz движение датчик ekan. Divanimiz plastik, polimiz kafel. Xiva eshiklari, elektron дымоход lar ham bor. Bu yerimiz санузел, vanna. Полностью до потолок kafel, потолок imiz plastik ekan. Bu yerimiz o'zi aslida oshxona. 2,5 2. Bu yerga котёл ni qo'yib beraman dedi, o'ng'aylatib dedi. Zamonaviy котёл ni. Oshxonani balkonga ko'chirganlar. 2 ga 6. Полностью кухонный набор lar toza, yangi. Bular ham, смеситель lar ham toza, yana ko'rishingiz mumkin. Yaltirab turibdi. Yangi qo'yilgan. Gaz plitamiz ham yangi, ishlatilmagan. Дымоход imiz ham, вытяжка miz ham yangi, hatto разведка lar ham qo'yilgan. 2 ga 6 balkon. Jalyuz pardalar qo'yilgan. Eng qiziqli yeri narxi. Narxini keladigan bo'lsak, 450 million so'm. Hurmatli obunachilar, 3 xonali 2 qavatda 4 dahada 4 mikrorayondan so'ragan obunachilarimiz uchun zo'r variant. To'g'ri kelib, kelishib olaverasizlar, xudo xohlasa, kadastr hujjatlari tayyor. To'g'ri notariusda pulingizni to'layverasiz. Расход yo'q umuman. To'g'ri kelib yashash kerak. Gilamlar to'shalgan, pardalar qo'yilgan, котёл lari qo'yiladi 100%. Menimcha 4 mikrorayon biladi hamma ko'p odam. 3 maktab, 3 bog'cha bor. 19 chiplab turibdi. Bir minutdan bir 10 o'tadi kamida. Avtobus deysizmi, Damas deysizmi? Срочно kelib olinglar. Chiqqandan beri sotiladi avvalo xudo. Sizlarga yaxshi uylarni tavsiya etamiz, xudo xohlasa, hurmatli obunachilar. Bizning kanallarimiz Instagram, TikTok, Telegram, YouTube'da yetadi. Fayzli uy, xayrli uy, ibratli uy, omadli uy. Agarda joyingizda reklama qildirjak bo'lsangiz, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Ekrandagi nomerlari qo'ldan kelgancha yordam etamiz. Hurmatli obunachilar, keyingi roliklarda ko'rishguncha deymiz. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Подписаться qilmaganlar подписаться qilsin, layk bosishni unutmang. Salomat bo'ling.